Yo do'stlar, hammaga assalomu alaykum. 2026-yilda ham boshlab oldik. Mani tanigan va tanimaganlar uchun mani ismim Abrorjon Allaberganov. Endi kunda bittadan Reels yoki история qo'yib boraman. O'zimning shaxsiy hayotim, biznesim va nimalar bilan shug'ullanishimni qo'yib boraman. Kimga qiziq bo'lsa, подписаться bosib qo'yinglar. Man o'zim haqimda qisqacha: Alfa Avia hamda Alfa Printni man Alfa Aviani o'tgan yil ochdim. Alfa Printni esa biz 3-4 yil bo'ldi ochganimizga. Bu Farg'onadagi Alfa Printni showroomi. Ko'ringlar, bemalol. Showroomda biz har xil poligrafiya mahsulotlarini ishlab chiqaramiz va sizlarga xizmat ko'rsatamiz. Endi yuringlarda, man sizlarga zo'r joyni ko'rsataman. Bu yer esa Alfa Avia. Alfa Aviada sizlar dunyo bo'ylab любой tur paketlarni sotib olishlari mumkin. Bundan tashqari biletlar. Endi kundan kunga sizlarga dahshat video, reelslar, boshqalar, hamma narsani qo'yib boraman. Kimga qiziq bo'lsa, подписаться ni bosib qo'yinglar. Shaxsiy hayot, biznesdagi qiyinchiliklar, biznesdagi yutuqlar, hammasi endi sizlar bilan bo'lishib boraman. Hammaga omad. Bum.